Aytadigan gapim bor. Qarz oldingmi kimdan? Yo'q, man sizni bugun tushundim. Tinchlikmi, qo'rqitma, gapir. Nima, gapir. Man sizni kechirdim, ona. Nima? Kecha Balkim kechirim so'ramoqdirdirsan. Yo'q, to'g'ri eshitdingiz, man sizni kechirdim. Ya sen meni kechirding? Kecha psixologga borgandim. Bolalikdagi travmalar bo'yicha ishladik. Ha. Endi bolalikda bizga vaqt ajrata olmagansiz. Urushardiz, hatto urgan paytlaringiz ham bo'lganda. Shularni hammasi uchun kechirdim sizni, ona. Ya voy, qaranglar a, yangilikni qaranglar a, bolam meni kechiribdi, qarang. Man bu uchun kechalari bedor bo'lib chiqqanman. Seni deb onamni ko'rmagan kunlarim bo'lgan. Ya seni deb och qolgan kunlarim bo'lgan. Endi siz meni kechirasizmi shu kunlar uchun? A siz psixologga qaydan pul topdingiz, aylanay? Agar bormoqchi bo'lsangiz, sizni ham olib boraman. Rahmat sizga. Ya o'zingni olib bor psixologga. O'sha psixologingni meni oldimga olib kel. Bolaligidagi travmalar deb bu bolalarni miyasini aynitavermanglar. Ye, go'r soxtalar. Bir tashing tersadan psixolog bo'lmay, psixolog bu. Bolalikda bu yoqqa kel senga, bolalikda travmani mana endi man davom ettiraman. Bolalikda travma oldingizmi siz hali nomard? Bu mening onam.